Assalomu alaykum, chorva baraka kanali obunachilari va shu kanalni mehmonlari. Chorva baraka uchun Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasidan Abrorizdan video syomka ketyapti mana. Namangandagi akalarimiz zotdor mollar olib kelishibdi. 16 milliondan 20 milliongacha. Ularda bitta sotib olishar ekan. Nomerlarini ololmadik. Sizga ma'lumot to'p qoladi. 16 milliondan 20 million so'mgacha. Bo'g'ozlari bor. Bo'g'ozlari aytilyapti 20 milliondan. Milyon deyişəyət, o məhş, türk düz sigir məhş, məhş, sigir 20 milyon deyişəyət. Yaxşı mənlə köp, təklif qalarınız yəngi Qoran çorba bazarıqa.